Assalomu alaykum, hurmatli shov-shovuz kanali obunachilari. Juda ko'pchilikda xabar borki, biz oxirgi vaqtlarda Farg'onadan velosipedda yo'lga chiqqan Bozorboy aka videolarini Islombek Murodov kanali orqali teng tomoshabinlarimizga yoritib kelayotgan edik. Afsus, nadomatlar bo'lsinki, bugun juda bir qayg'uli, hammani xafa qiladigan desa ham bo'ladi, xabar tarqaldi. Bozorboy akaga noxush xabar. Hurmatli dostlar, sizlardan bitta qilinadigan iltimos, ushbu videoni tarqatib qo'yishlaringizni iltimos qilardim. Chunki Bozorboy akani juda ko'pchilik inson besabab orqaga qaytdi yoki xabarsiz qolib ketib, nima uchun bu inson yo'ldan qaytdi, nima sabab bo'la oldi yoki bu shu arzimagan narsa sabab bo'la oladimi degan insonlarga yetib borishi uchun batafsil videoda ko'rishingiz mumkin. Nima uchun qaytganlarini, nima voqea ro'y berganliklarini yana biz batafsil aytib o'tib ketamiz. Bugungina mana xabar tarqaldi. Saudiya Arabistoni joriy yildagi haj ziyoratining asosiy shartini ma'lum qildi degan xabar. Bunda hajda ishtirok etishning asosiy sharti koronavirusga qarshi emlanganlik hisoblanadi deb aytilgan. Podshohlik sog'liqni saqlash vaziri Tofiq Arrabiya bayonotida. Bu faqat O'zbekiston uchun emas, dunyodagi barcha musulmon ahli uchun bu xabar. Yana aytilib o'tilganki, 2021-yildagi haj ado etilishi iyun oyining 2-yarmiga to'g'ri keladi. Bozorboy aka yana oila a'zolari bilan birgalikda maslahatlashib, albatta yo'lga chiqadilar degan umiddamiz. Nima bo'lganda ham shu joyga kelishdi o'zi ham katta bir mashaqqat. Velosipedda tasavvur qilib ko'ring, oddiygina bir qo'shni mahallaga borib kelishga erinadi inson. Hurmatli tomoshabinlar, yurtdoshlar, iltimos, juda kommentda ba'zi bir so'kib yozayotgan insonlardan ham ko'ryapmiz. Birov haqida bilib-bilmasdan ko'nglida nima borligini hech kim bilmaydi. Faqatgina qo'limizdan keladigan narsa bu insonga oq yo'l tilab, keyingi safarlarda kuch, g'ayrat tilab qolamiz. Sizlardan qilinadigan iltimos, mana shunaqa negativ fikr bildiradiganlarga mana shu videoni tarqatib qo'yinglar, chunki erta bir kun mana yo'ldan qaytdi yoki soqqani yig'ib oldi degan fikrlar bo'ladi. Hech kimni maqsadi bu yerda soqqa emas. Mayli xalq aholi oshib, o'zimizda odamlar kimdandir pul so'ragani yo'q-ku, kimdir niyat qilib ko'nglidan chiqarib yordam uchun. O'sha bilaman, chunki biz o'zbekmiz. Negativ yozayotgan insonlar ham Bozorboy akani yo'lda uchratib qolsa, albatta cho'ntagidan 5000 yoki 10000 so'm pul chiqarib beradi albatta. Faqatgina internetda turib biz o'zimizni yomon inson qilib ko'rsatishga harakat qilamiz. Aslida, chunki biz o'zbek xalqi dunyodagi eng yaxshi xalq, mehmondo'st, olijanob xalq deb men o'zim bilaman. Hozir internetga xabar keldi. Aha. O'sha o'qib beray to'g'ri sizga yangilikni Makka to'g'risida. Xo'sh. Saudiya Arabistoni joriy yilning haj ziyoratiga mana bugun 2-mart 2021-yil hozir chiqdi-da ma'lumot. Ziyoratning asosiy shartini ma'lum qildi. Makka masalan Arabistonga borishdi ziyorati. Tindirmay ziyorat telefon qildi. Joriy yilning koronavirusga qarshi emlangan ziyoratchilar haj amalini ado eta oladilar. Ya'ni keyin hajga borsa bo'ladi shu yil. Bunday qarorni Saudiya Arabistoni hukumati qabul qildi. Hajda ishtirok etishning asosiy sharti koronavirusga qarshi emlanganlik hisoblanadi. Deb aytadi podshohlik sog'liqni saqlash vaziri Tofiq Arrabiya bayonotida. Ta'kidlanishicha 2001-yilda haj amali ado etilishi iyul oyining 2-yarmiga to'g'ri kelmoqda. 2021-yil haj ziyorati pandemiya sababli 10000 kishi ishtirok etgan, ziyoratchilarning 30% saudiyaliklar, 70% esa mamlakatda yashovchi xorijliklar tashkil qilgandi. Xorijlik fuqarolar hajga qo'yilmagan. 2020-yilda bu haj amalini ado etishga ruxsat berish surunkali kasallikka ega bo'lmagan, koronavirusga chalinmagan, avvalo haj amalini bajarmagan, karantin davriga oldin bormagan sizni karantin davrini o'tish tayyor bo'lgan 20 yoshdan 50 yoshgacha kishilarga ustunlik berilgan. O'tashga tayyor bo'lgan 20 yoshdan 50 yoshgacha kishilarga ustunlik berilgan. Ular orasida koronavirus o'shdan o'tkazgan shifokorlar ham bo'lgan. Bu endi o'tgan yilkisi. 2020-yil noyabrida Saudiya Arabistoni PRST manfiy testi manfiy bo'lgan va 50 yoshdan katta bo'lmagan ziyoratchilarni keskin asta-sekin ziyoratga qo'ya boshlagan. Xo'sh, to'g'ri, bitta narsani tushuntiraman. 2021-yilga haj amali iyul oyining 2-yarmidan boshlangan ekan. Endi 15-iyuldan boshlanar ekan.
15-iyundan faqat mana bir narsa kerak. Hajga ishtirok etishda koronavirusga qarshi emlanish kerak. Emlash kerak. Endi O'zbekistonga emlash hali qirq etdi. O'zbekiston koronavirusga qarshi ilk vaksina ZEV-UZ VAS 2001 davlat ro'yxatidan o'tkazilgan. Tez orada vaksina berilish boshlanadi. Vaksina pulligi yoki bepul bo'lishi haqida hozircha ma'lumot yo'q. Ya'niki hozircha hali emlash boshlangani yo'q. Ya'niki hozir mana bu yurishimizda ham endi boshqa narsalarning ham foydasi yo'q. Iyul oyini 15-igacha, endi 2-yarim 15-24 kunlar. 15-igacha Makkaga hech kim ketolmaydi Saudiya Arabistoniga. Hozir shunaqa shart qo'yibdi. Shu bugun chiqdi hozir mana o'z ma'lumot chiqdi. Hozir men nima qilsam bo'ladi? Endi ungacha tog'a uyga qaytib dam olmasangiz bo'lmaydi, chunki borganingiz foydasi ham yo'q. Hozir bu borganingiz bilan iyuldan boshlaydi. O'sha oylarga yana sizlarga bo'ladi. Nasib bo'lsa xudo xolasa bo'ladi. Iyulning 15-idan keyin bemalol. Bizda telefon qilsa ungacha borib ham kelaman uyingizga. Ertaga nasib bo'lsa bir ikkita dokumentlar ishlarini hal qilib olsam, 2-3 uzoq bir haftadan ichiga har qaysidan boraman ham. Endi mana bu narsa bo'ldi. Ko'rsangizda bunoqangi holat bo'lishi planda ham yo'q edi. To'g'ri ham masalan bilmagandilar. Bugun shu bugun chiqqan ma'lumot o'zlaringiz ham kunizdan kirib o'qishlaringiz mumkin. Ikkinchisiga bugun mana 2-mart shu bugun chiqqan ma'lumot. Tog'ajon, menda xafagarchilik, kamchilik o'tgan yo'qmi? Yoki boya odam to'xtatib aytdi, sizdan bir biznes qilib yo'q, qo'lingizdan biron so'm pul olmadimmi? Yo'q. Biron nima, menda kamchilik o'tmadi, menda rozimisiz? Shu kameraga qarab ayting, tog'a. Men roziman. Hech qanaqa sizdan men kamchilik ham ko'rmayman. Rahmat, tog'a. Yordam beraman deb mana atrofga kelyapsiz. Xudo xolasa. Tog'a, endi 15-iyulgacha hozir mart bo'lsa, aprel, may, iyun, iyul. 4 oy. 4 oydan keyin nasib bo'lsa xudo xolasa yo'lga chiqasiz endi. Hozir uyga borasiz-a? Nasib bo'lsa. Xudo xolasa. Boring. Xudo xolasa do'stlar birgalashib hali uylarga bir mehmon bo'lamiz. Nasib bo'lsa. Hozircha shunaqa gap to'g'ri. Endi to'g'risi hozir bunaqa toz buni o'qib turib aytmasam ham bo'ladi. Yuraverasiz. Prosta foydasi yo'qda 15-iyulgacha yurib nima deylar? Hozir chegaradan chiqib ketsangiz ham azob yeysiz. Bu yerda kirgizmay Saudiya Arabistoni yopib qo'ygan hozir. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Sog'ingiz yaxshimi? Tinchsiz? Assalomu alaykum. Shu uchun bilmadim. Men hozir yurishda bu holatda endi bu hozir chiqibdi ma'lumot, shu uchun sizlarga aytaman sizga. Endi axborotda aytib qo'yasiz nima deb? Bir bir qaytaman sizga. Nasib, xudo xolasa. Nasib, xudo xolasa. Siz ham, men ham ataylab yo'lga chiqdik. Xudo xolasa, iyul oylardami? Xudo xolasa nasib bo'lsa iyul oyiga. Qaytaman men baribir. Do'stlar, 15-iyul kuni to'g'ri yo'lga chiqqanlar. Men o'zim borib Farg'onadan chiqmasam ham olib ketaman. Xudo xolasa Makkaga boraman.